Asosan insonni tilidan ko'p ofat kelishi bor. Shuni islomda hammasini yomonligini bayon qilinadi va ulardan chetlanish yo'llari o'rgatiladi. Tilni balosidan, ofatidan saqlanish uchun eng katta himoya uslubi inson o'z qadrini bilib jim turishidir. Gapirda xatoga yo'l qo'yish ehtimoli ko'p. Keraksiz gap gunoh bo'lishi ayin. Demak, u ilojini boricha jim tursa, faqat o'ziga kerakli gaplarni gapirsa, savobli gaplarni gapirsa, ana shu odam najot topadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam marhamat qilib aytganlar: "Man domina liya ma bayna rijlayhi va fakkayhi damintu lahul janna." Kimki deydilar Payg'ambar alayhisolatu vasallam, menga ikki oyog'ini orasidagi va ikki jag'ini orasidagi narsani kafolatini bersa yaxshilashni, men unga jannatni kafolatini beraman degan. Ikki jag'ini orasidagi narsa degani tili degani. Tilini tiysa, yomon gap gapirmasa, iymon, e'tiqod, savob, faqat yaxshi gaplarni gapirishni menga kafolatini bersa, men unga jannatni kafolatini beraman deydilar Payg'ambar alayhissalotu vassalom. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomdan Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Payg'ambarimiz bilan safarga chiqdim deydilar u kishi. Safarda yurib borib turib, ikkovimiz yolg'iz qolganimizda yonlariga yaqinlashdim-da, ey Allohning rasuli, menga jannatga ko'p kirgizadigan va do'zaxdan ko'p uzoqlashtiradigan narsani aytib bering dedim. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam, Allohga ibodat qilasan, u zotga shirk keltirmaysan, namozingni vaqtida o'qiysan, zakotingni berasan, ro'zangni tutasan, haj va farz bo'lganda ado qilasan dedilar. Undan keyin aytdilarki, men senga yaxshiliklar eshigi nimada ekanligini aytib beraymi? Ha, aytib bering. U kishi aytdilarki, hop, ro'za ko'p narsalardan saqlovchidir, yana boshqa narsalarni aytdilar. Undan keyin men hamma ishlarni, umurtqa pog'onasi nimada ekanligini, o'rkachi avvali nimada ekanligini aytib beraymi deb yana ko'p narsalarni aytib berdilar. Islomda asos bo'lgan narsalarni aytib turib, oxirida aytdilarki, men senga mana shularning hammasini moliki bo'lgan, ustida turgan narsani aytib beraymi dedilar. Aytib bering dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam tillarini ko'rsatib, mana uni tiygin dedilar. Ya'ni o'tganlarning hammasini ustida turadigan narsa deb turib, mana buni tiygin dedilar. Shunda Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu, ey Allohning rasuli, tilimizdan chiqqan narsaga hali bizni hisob kitobimiz bo'ladimi? Gapirayotgan narsamizni hisob kitobi bo'ladimi? Dedi, ha, onang seni ko'kingni kiysin. Tushunmagan, bilib qo'ygin, odamlarni jahannamga yuz tuban qulatadigan, tumshug'i bilan qulatadigan narsa tilidir dedilar. Ana til ofati qandoq buyuk ekanligini biz bilishimiz kerak. Shuning uchun bizni xalqimizda har na kelsa boshingga tilingdan bil degan maqol bor. Hamma narsa tildan keladi. Shuning uchun tilni nihoyatda ehtiyot qilish kerak.